Assalomu alaykum. İsrail Devleti Gelecek İnsanlar Akademiyası. Ustozim Talaxala va asos solgan onlayn maktabning Art Intuitsiya 3 kursi bitiruvchisi Sayyora Xatamova bo'laman. Men o'z kasbimni rivojlantirib, bilimlarimni kengaytirish maqsadida professional ustoz qidirdim. Topdim va ustozim Talaxala bani tanladim. Menda inson ruhiyati bilan bog'liq meni qiynaydigan ko'plab so'roq savollar, yillar davomida bir xil mazmunda tush ko'rishim sabablari barcha savollarimga shu kursda javob topdim. Inson yer sayyorasiga buyuk maqsadlar, katta vazifa, missiyalar bilan keladi. Men shu kurs davomida bildimki, mening missiyam bu avvalo o'zimga, yaqinlarimga, barcha insonlarga ruhiy rivojlanish, ruhiy ulg'ayishida o'z hissamni qo'shish. Va kurs davomida o'qib shuni angladimki, mening orzularim oddiy emas. Mening orzularim ommaviy, global orzular ekanligini angladim. Intuitsiya har bir insonda bor. Bu Alloh tomonidan berilgan sovg'a, in'om. Men ustozim Talaxala bergan ilmiy asoslangan chuqur bilimlar bilan o'z intuitsiyamni rivojlantirib, noyob qobiliyatlarimni kashf etdim. Men hozirda mijozni ko'rmasdan, tanimasdan mijozning energiyasini his qilib, masofadan turib mijozni diagnostika qilyapman. Oila munosabatlar, pul, karyera, shaxsiy rivojlanish, inson aurasi, inson energetik nuqtalari xarakteristikasini diagnostika qilib, konsultatsiyalar beryapman. Men bunday noyob bilimlar uchun ustozim Talaxalabaga qalbimdagi beminnat muhabbat bilan cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Men ustozim Talaxalabaning to'g'ridan-to'g'ri shogirdi ekanligimdan faxrlanaman.